Ассалаумағалейкум бәршеге! Біздердің Техно Қанлыкөл бытовой магазинімізге таза товарлар келіп жатырыпты. Біздердің Инстаграм каналымызды төменде қалдырып өтеміз. Инстаграм каналда да актив болып көріп барсаңыз болады. Телеграм каналларымыздан бар. Енді біздерді Ютубтан бақылап отырған достарымызға қазір біздер магазиннің ішіндегі барлық таза товарлар хақында толық мағлұмат береміз. Біздердің адресті сұрап жүргенлер, адресіміз Қанлыкөл районы, Қанлыкөл районы хакимиятының қарама қарсы тарапында жайласқан. Біздердің магазиніміздің ішіндегі барлық бытовой техникаларменен толық мағлұмат беру үшін бірме бір көрсетіп өтеміз. Біздерге ендігі жағында күнлеріміз жылып, алдымызда жаз келатыр. Енді адамдардың кондиционерге деген талабы күшейеді. Соның үшін біздер магазинге әр түрлі фирманың кондиционерлерін әкеліп қойыппыз. Қалесеңіз, 12-лік, 18-лік вариантлар бар, тені бар, тені жоқ кондиционерлер бар. Бағалары 5 миллион 300. Егер сіз 18-лік, одан һәм жоғары үлкен варианттағы кондиционерлер керек дейтін болсаңыз, біздер сізге фирмалардан алдырып береміз. Ондан кейін кірмашыларымыз, полиавтомат кірмашыларымыз. Бұл жерде қазір алты фирманың кірмашыны бар. 7,5 кыла, 8 кыла, 9 кыла, 10, 11 кылалық кірмашылар бар. Енді біздер кірмашыларымыз хақында тоқталып өтетін болсақ, бағалары 1 миллион 800-ден басталады, 2 миллион 500-ге дейінгі кірмашылар бар. Не үшін 2 миллион 500 дегенде, мәселен, Шиваки брендінің 11 кылалық кірмашыны, бұл сенсорный болып басқарылады және екі тәреплеме жуу қызметі бар. Бір тәреплеме жуса, екінші жағы да жуып, сығып бере алады, таза судан шығарып бере алады. Соның үшін бұл кірмашыларымыз һәм де және бір жақсы жері, бұл кірмашылардың 3 жыл сервислері бар. Біздерде 9 кылалық Россо кірмашылардың сервислері даже 5 жылға дейін гарантия талонлары бар. Енді магазинде 32-лік телевизорлар бағалары 1 миллион 880-нен басталады. 43-лік телевизор іздеп жүргендерге 43-ліктің қазір үш түрлі фирманың телевизоры бар: Премьер, Магна, Голд Стар телевизорлары бар. Бағалары 2 миллион 800-ден басталады, 3 миллионға дейінгі аралықта 43-лік телевизорларды алсаңыз болады, рассрочка қылып алсаңыз да болады. Одан кейін 50-лік, қалесеңіз, 65-лік. Егер сізге жүдә үлкен размерде телевизор керек болса, мынандай көріністегі QLED вариант, Samsung болып ашатұғын біздерде әжайып үлкен 75-лік телевизорлар табылады. Енді біздерде основной енді автомат кірмашыларымызға өтеміз. Автомат кірмашыларымыздың қазір біздерде 6, 7, 8 и 10 кылалық автомат кірмашылар бар. Автомат кірмашылар Иммер, Берюса, Магна һәм де Россо фирманың автоматлары бар. Пылесосларға келетін болсақ, пылесослар қазір мынау тазадан келген вариантлар. Вакуум іздеп жүргендер келе берсеңіз болады магазинге, себебі вакуумный пылесослар келді, бағасы 1,5 миллион сом. Сіз егер жақсы қымбат пылесос іздеп жүрген болсаңыз, ол да табылады, яғни Япония фирмасының Хитачи пылесосы, су құйып пайдаланатұғын бұл пылесосымыз 2 миллион 230 мың сом. Енді газ плиталарға келетін болсақ, газ плиталардың төрт түрлі фирманың ассортименті бар біздерде. Қазір тазадан келіп жатырған, һәмменің кеуілінен шығып жатқан мына вариант газдер келіп жатырыпты. Көріп тұрғаныңыздай, газымыздың үсті шугун вариант һәм де асты үсті газ арқылы жанатұғын духовкасы, сондай зор газлер келіп жатыр. Элит фирманың, Берюса, Идеал фирманың газлары бар. Газларымызға біздер гарантия талон, печать басып береміз һәм де 3 жыл гарантиясын береміз. Газларымыздың бағасы 2,5 миллионнан 3,5 миллионға дейінгі аралықтағы газ плиталар бар. Егер сіз бұл газдер емес, мебельный, қазіргі заманауи газ іздеп жүрген болсаңыз, біздерде о газдер табылады. Төрт ошақ, бес ошақ газдеріміз бар. Так, және кілемдеріміз бар. Кілемдеріміз, білесіз, әртүрлі ассортиментте: 1 метрлік, 1,5, 2 метрлік, 2,5, 3, 3,5 һәм де 4 метрлік. Рулон gilamlar qalagan formada, qalagan uzunlikda, qalagan размер de kesib bera olamiz. Egar bizlarda to'y, mereke, kuyov bola shaqiriq deganlarga qadelik gilamlar kerak bo'lsa, bizlarda qadelik gilamlar ham barchiliq. Endi mebellarga keladigan bo'lsak, bizlar кухня ni заказ sifatida заказ olib ham so'g'ib bera olamiz. Hozir bizlarda bor кухня lar 2:40 размер de, bahasi 4,5 million so'm. Keyin 1:40 размер de, buning bahasi 2 million so'm. Agar siz uyingizga shifoner izlab yurgan bo'lsangiz, bizlarda shifonerlar ham bor. Shifonerlarimiz корейский usulda hamda o'zimizning usulda. Hozir shifonerlarimizni ham ko'rsatib o'taman. Minekey, shifonerlarimizga qisqacha обзор jasab o'taylik. Bizlarda, minekey, qarang, bu корейский variant shifonerimiz, bahasi 3 200 000. Екі жағы киім болады, киім, міне, ортасы полка. Бұл шифонерді сатып алған клиентімізге трюмоның керегі де жоқ, себебі айнасы аяқтан жоғарыға дейін көрсете алады. Кейін жоғарысында полка лар ham размер тараптен juda үлкен размер де, ені 60 санти болады. Егер сіз енсіз, кішкене үйімізге болады деген шифонерлер 3 миллионнан бар, размер і 2:40, биіктігі 2:20. Бұл 50 сантылық шифонерлеріміз ham бар, бұлардан рассрочка қылып алсаңыз болады. Кейін магазинімізде холодильник ке жүдә ассортимент көп, таза вариант холодильник теріміз ham келіп жатыр. Холодильник теріміз Бирюса фирманың холодильник тері, Бирюса и Премьер фирманың холодильник теріміздің бәрінде гарантия бар. Гарантиясы 3 жылға дейін толық қызмет қылады. Документлестіріп, печать бастырып береміз. Бағалары қазір холодильник тер скидка цена да тұрыпты бір жағынан. Енді біздерде ендігі жағында үйлерімізге жүдә ремонт басталады, көп адам баня сын өзгертеді. И біздерде қазіргі заманауи ұсулдағы мынандай ажайып аристонларымыз ham бар. Аристонларымызды рассрочка қылып алсаңыз ham болады. Енді магазинімізге сіз біздердің затларымызды нөлден бастаңғыш төлемсіз алып кету үшін паспортыңызды, пластигіңізді алып һәм де Клик қызметіне жалғанған телефоныңызды алып, магазинге келе берсеңіз болады.